San'at bu dunyo xalqlarini birlashtiradigan buyuk kuch. U orqali insonlar bir-birlarini yurakdan tushunadilar. Chunki musiqa, kuy va raqs qalb ovozdir. Qardoshlar davrasida ko'rsatuvning navbatdagi soni Ko'llik tumanidagi 4-son bolalar musiqa va san'at maktabi faoliyatiga bag'ishlanadi. Bu maskan nafaqat yosh avlodning musiqa va san'atga muhabbatini uyg'otadi, balki millatlar do'stligi, birdamlik va o'zaro hurmat tuyg'ularini ham mustahkamlaydi. Ayni paytda maktabda o'zbek, qozoq, qoraqalpoq, rus, tatar, tojik va boshqa millat vakillarining farzandlari yelkadosh bo'lib ta'lim oladi. Ular cholg'u sozlarida turli millatlarga xos kuylar ijro etadilar. Qiziqishlariga qarab raqs, surat chizish, kuylash, teatr va boshqa san'at turlarini o'rganadilar. Ta'kidlash joizki, har bir konsert, ko'rgazma yoki bayram tadbirida qardosh xalqlarning milliy kuy va raqslari, bejirim liboslari jo'shqin tarzda namoyon bo'ladi. Bu esa Konimix zaminida millatlararo hamjihatlikning yorqin namunasi sifatida jonlanadi.
Tumanimizda ko'p millat va elat vakillari yashaydi. Shu qatori bizning ta'lim muassasamizda ham ko'plab millat vakillari o'quvchilarga san'at, musiqa sirlarini o'rgatib kelmoqda va shu millatlarning urf-odatlari, ularning yashash sharoitlari haqida ham shu ma'lumotlar berib boriladi. Ta'lim muassasamizda 47 nafar pedagog xodim ish faoliyati olib boradi. Ularni orasida o'zbek, qozoq, qoraqalpoq, tatar, rus millatiga mansub o'qituvchilarimiz ham bor. Ular shu dars jarayonlarida shu millatlar ara totuvlikni va o'sha millatlarning qadriyatlariga to'xtalib, ularning urf-odatlari, qo'shiqlari, kuylari, raqslardan o'rgatib keladi. Tumanimizda o'zbek, qozoq, qoraqalpoq bir millat bo'lib yashab, ular bir-biriga xudo-anda bo'lib, bir-biri bilan yaqin munosabatlarda bo'lib ketgan. Muassasamizda ham turli millat vakillari bir oila sifatida yashab ish faoliyati olib keladi. O'qituvchilarimiz o'quvchilar bilan birgalikda dasturlar tayyorlab, tumanimizdagi, viloyatimizdagi qolaversa turli tanlov festivallarda shu har xil millat vakillarining chiqishlari bilan o'zlarini ko'rsatib kelmoqda. Masalan, raqslarda o'zbek, qozoq, qoraqalpoq milliy raqslari, shuningdek kuy qo'shiqlarini ustozlarimiz o'quvchilarga o'rgatib, hamkorlikda ish olib bormoqda. Muassasamizda o'qituvchilar o'zaro bir oiladay shakllangan, shuningdek o'quvchilarni ham o'zlarining farzandiday ko'rib, ularga shu pedagog mahoratlarini chin ko'nglidan shu o'rgatib kelmoqda. Maktab jamoasi tajribali ustozlar va yosh iqtidorli shogirdlardan iborat bo'lib, ularning maqsadi nafaqat musiqiy bilim berish, balki do'stlik, mehr-oqibat, o'zaro hurmat kabi oliy qadriyatlarni yuraklarga jo qilishdir. Sati Vaitova tatar millati vakili. 6 yildirki u mana shu maktabda o'quvchilarga musiqa ilmidan saboq beradi. Qo'shiq kuylash yosh ustozning eng sevimli mashg'uloti. Shu maktabda 6 yildan beri ishlab kelmoqdaman. Hozirgi kunda ko'plab o'qituvchi va o'quvchilar bilan har xil tilda ish yurityapmiz. Bizning davlatimizda barcha millatlar teng huquqqa ega va musiqa fanidan dars berayotganimdan aytish mumkinki, musiqa millat, til va din tanlamaydi. Bizning tatar millatimiz o'zbek va qozoq, qoraqalpoq millatlar bilan o'zaro o'xshashlari ko'p. Shu sababli ko'p tillarni bilaman. Qozoq tilini, o'zbek tilini, tatar tilida bemalol gaplashaman. O'quvchilar bilan ham har xil tilda dars yuritaman. Hozirgi kunda bizning o'quvchilarimiz ko'plab festivallarda, konsertlarda, tadbirlarda qatnashmoqda, yaxshi faxrli o'rinlarni keltirmoqda. Har yili bizda millatlar festivali bo'lib o'tadi. Millatlar festivalida rus xalq, o'zbek xalq, gruzin xalq, ukrain xalq
raqslarni ko'ramiz, qo'shiqlarni eshitamiz. Bizda yangi bir yo'nalish ochilgan. Maktabimizda akademik xonandalik deb nomlanadi. U opera yo'nalishiga kiradi. Iqtidorli o'quvchilar qabul qilinmoqda. Ular ham har xil repertuardagi qo'shiqlarni tanlaydi. Italyan qo'shiqlarini, ingliz qo'shiqlarida ham ijro qilmoqdalar. Bizning oilada men birinchi o'qituvchi emasman musiqa fanidan meni ayajonim ko'plab yillar faoliyat yuritmoqda edilar. Navoiy shahrida san'at kollejida xor rahbari bo'lib ishlagandilar. Mening bobolarim bayanda cholganlar, meni biylarim chiroyli kuylaganlar qo'shiqlarni. O'zim ham har xil ko'plab tanlovlarda qatnashganman. Akademik xonandalik yo'nalishdan ko'proq respublika tanlovlarida, viloyat tanlovlarida o'rin olib kelganmiz. Baxshichilik bu xalqning ma'naviy olamini saqlab kelayotgan qadimiy san'at turidir. Unda mehnatkash xalqning hayoti, yurtga sadoqati, insonparvarlik va do'stlik kabi yuksak g'oyalar o'z ifodasini topadi. Xurshidbek Abdurahimov hozirda ustozlardan ana shu san'atning sir asrorlarini o'rganmoqda. Konimix tumanida 4-sinf bolalar musiqa maktabida 4 yildan buyon o'qib kelmoqdaman baxshichilik yo'nalishi bo'yicha. Ustozim Yerejepov Miribek. Ustozimdan ko'plab qoraqalpoqcha kuylar, qo'shiqlar, dostonlar ham o'rganib kelaman. Ustozim sababli shu viloyatlarda, respublikalarda yetakchi bosqichlarda o'rin olib kelmoqdaman. Ustozimga ham rahmat aytib qolaman. Bizning Konimix tumanida ko'p millatli insonlar ham yashab keladi. Men do'stlarim ham shu qoraqalpoqcha, qozoqcha gapiradi. Ko'plab shu tadbirlarga, konkurslarga tayyorgarlik ko'rib kelmoqdamiz. Mening yaqinlarimga ham shu har xil shu musiqa asboblaridan boshqa yo'nalishlar bo'yicha do'stlarim o'rganib keladi. Men shu baxshilik san'atdan tashqari qo'shiq aytishga va gitara chalishga ham qiziqib kelaman. Biz bu yangi O'zbekistonda hamjihat va ham fikr bo'lib yashab kelmoqdamiz. Konimix elinde ko'plagan misol millatlar jasaydi. Ko'psi Qaraqalpoq, qozoqlar, o'zbeklar de bor. 2021-yili shu yerga Qaraqalpoq o'rayining boshlig'i Nurgul Bazarbayeva bu joqda Qaraqalpoq baxshiligini rivojlantirish uchun bizning ustozlarimiz bu joqqa men o'zimda jiberdi. Qaraqalpoq baxshiligini rivojlantirish uchun Konimix tumani 4-sinf bolalar musiqa ko'rkam maktabida baxshilik yo'nalishini ochdik. Şu 4 yıl davamında ko'plagan o'quvchilar qiziqib, misol o'zbek millati, qozoq millati bo'lsa da kelib qatnab, şu unerni o'rganyaptilar.
бұрынғы ата бабамыздан келатырған мирас болғандықтан біздің бақшылық өнері халықтың дәртін жырлаған, халықтың дәртін өзінің музыкасы арқылы, қосқылар арқылы жеткеріп берген. Біз қазір сол ата бабамыздан келатырған милли классик қосқыларымызды дасталдардан үзінділер, енді кішкене бала болғаннан кейін толық бір дастанды үйрену қиын болады 4-5 жыл давамында. Сол үшін үзінділер үйретіп, ол оқушыларға қазіргі заманауи қосқылардан қосып, заманға сай қылып, оқушыларға үйретіп жатырмыз. Келешекте бұларға толық бір дастанды үйрену үшін колледжлерде де, қазір университетлерде де бақшылық жөнелісі ашылған. Сол 4 жыл давамында қазір мына жаңа көрген Қоршүйті оқушымыз көптеген таңлау, тәдбірлерге қатынасып, жоғары биік орындарды алып келмекте. Бұл жерден тысқары мен жаңа қазғанда да өзімнің ансамблімді ашқанмын, барып дөңгелек өтемен әр аптасына бір мәрте барып, ол жақта да көптеген оқушылар өзінің қызығушылығын білдіріп, сол бақшылық өнеріне оларды да көптеген конкурс, тәдбірлер, фестивальдар болса қатынастырып келмектеміз. Vasiqasi bor endi, oyxon menga yor endi. Maysaraxon oshdamilib, shu tun menga zor endi, shu tun menga zor endi. Vasiqasi bor endi, oyxon menga yor endi. Maysaraxon oshdamilib, shu tun menga zor endi, shu tun menga zor endi. Opera san'ati yurtimizda ham ancha rivojlangan. Operada inson hissiyotlari, muhabbat, qayg'u, shodlik yoki alam kuy orqali ifodalanadi. Hemmar yoqam yonda olmay qo'ying jononni. Jon olmay qo'ying jononni. Oyxon ila har tunda qilsan yallalar, yallalar, oh, yallalar. Oh, o'rgilayin deyman, jonim berayin deyman. Oh, o'rgilayin deyman, jonim berayin deyman. Кенмек 4-сынып балалар музыка және өнер мектебінде 5 жылдан бері оқып келемін, және 5-ші сынып оқушысымын. Мен көптеген сайыстарда және байқауларда қатысып, жүлделі орындарды иелегем. Осы жақында болып өткен Мархабат талантлары конкурсында жүлделі бірінші орынды иеледім. Біз бақытты баламыз атты байқауда гран-при жеңіп алдым. Эстрада вокалға қызығам, және осы эстрада вокал бағыты бойынша үйреніп барамын. Және мен гитара және домбыра аспаптарын шалуға қызығамын. Және де опера айтып тұрамын арада. Осы Мархабат таланттарында эстрада вокал бойынша жүлделі бірінші орынды иеледім. Эстрададан Қазақстан Республикасы әншісі Ернар Айдарға қызығамын. Опера бағыты бойынша Жеңісбек Пиязовқа қызығамын.
Qozoq xalqi qo'shiq va musiqani juda qadrlaydi. Qozoqcha qo'shiqlar xalqning hayoti, mehnati, mehr-muhabbati va tabiati bilan bog'liq. Ular orqali xalq o'z his-tuyg'ularini ifoda etadi. Dombra үйірмесіндегі 3-ші сынып оқушысымын. Менің ұстазым Абай Абдуразақович біздерге көптеген күйлерді үйретті. Біздер өз ұстазымыздан өте қуаныштымыз. Оқуымыз үшін көптеген жағдайлар жаратылып беріп жатыр. Біз оған өте қуаныштымыз. Біздер жақында республикаға шығып, қуанышты 3-ші орынды алып келдік. Домбыраға қызығуыма себепші болған бұл менің ата-анам. Қазір біздерге ағайымыз көптеген күйлер үйретті. Менің Қазақстанда көптеген туысқандарым бар. Әрдайым барды келді қып жүреміз. Олар да мен сияқты домбыра шалып береді. Біздің қазақ халқымыз өнерге жақын. Қай жерге барсаң, сол әрқайсысы әртүрлі аспаптарда ойнай алады. Кейін біздің қазақ халқымыздың ұлттық тамағы бешбармақ. Ұлттық аспабы домбыра аспабы. Домбыра аспабында 10 шақты күйлерді білемін. Biz birgemiz, biz bir kuchsiz, biz ertaga kelishib, biz baqatli prezident, sha'ni O'zbekistonning. Biz birgemiz, biz bir kuchsiz, biz ertaga kelishib, biz baqatli prezident, sha'ni O'zbekistonning. Har bir kuy, har bir qo'shiq do'stlik va birdamlikka chorlovdir. Biz turli millat bo'lsak-da, qalbimiz bir, niyatimiz bir. Osoyishta tong otar har kun, dastona hayot davom etar. Birdamlik yo'li aniq so'zsiz, taraqqiyotga bizni iltar. Ezgulik sari intilgan yurt, yangicha nikoh har bir joyda. Yoshlarga umid, ishonch bergan, yagona vatan biz bir oila. Biz birgamiz, biz bir kuchmiz, biz ertangi kelajak. Biz baxtiyor farzandlar, yangi O'zbekistonning. Biz birgamiz, biz bir kuchmiz, biz ertangi kelajak. Biz baxtiyor farzandlar, yangi O'zbekistonning. Biz birgamiz, biz bir kuchmiz, biz ertangi kelajak. Biz baxtiyor farzandlar, yangi O'zbekistonning. Biz birgamiz, biz bir kuchmiz, biz ertangi kelishib, biz baqatli prezident, sha'ni O'zbekistonning.